O'zingiz tilab yurolmaysiz. Shabnami Surayyo будааст. Bo'lmasa ko'ramiz. Бачаҳо, ҳамо салом. Центри Қоқан мондем. Мо гузашта мебурафтаги будем Андиҷонба. Инҷа праздник будааст, исодем. Ин центра дорбоз будааст. Ҳозир дорбозро нишон медиҳам шумо. O'ynagan undan ham hisobli. Ки ёдаш бас пеш дорбозии O'zbekiston, Qirg'iziston меоманд ҷои мо. Yoshli. Ya keling bu yoqqa. Ay yashasin. Сарчам саҳнама биромад. Rahmat. Полона проверка кунема. Mardon. Ukang tushdi mana. E, bir qarang, qop qoraligini qarang. E, e, meni yoshligim. Bilasini ham, bunisini ham, bunisini ham. Barobar yerga yo'la. Ana shu. Endi ana men sanayman, siz boshlaysiz. Ketdik. Bir. Sekin ikki oyoqni o'rnashtirib oling. I hushyor bo'ling. 3, barakalla. 4, 5 bitta qarsak bo'lsin, ha? Barakalla. Bo'ladi. Kam bo'lmang. Endi bu yigitdan bir O'ng qo'lida 24 kilo, chap qo'lida 2 Polvon 12 сола бача будааст, 12 сола. Bo'lasan. Ey yashasin. Бачаҳо, кукуруз як сомон. Қоқанба як сомон будааст. Билин, гарда арзон. Як сомон. Нархошон арзон афқонӣ. Ey baraka. Ha! Ketdik, qarsak tursin ekan, ha? Ey yaxshi. O'ynab, o'ynab o'g'lim ketdik. Ha? Qani, och ovozini, ha? Oh, qo'llarni ham yerga urib. Tashlab, tashlab. Qani. Ha, hey, hey, hey. Hushyor bo'lasan, ha? Odamzod umrining lazzati Бача се farzand, сола. Farzand erur jonu dilingga. Hop bo'ladi, hop. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Uka, sog' bo'ling, rahmat. Avvalo uzr, bezovta qilib qo'ydik. Maqsad o'rtaga olib chiqib masxara qilib kulishmas, yo polvonman deb o'zimni bir ko'rsatgani chiqqanim yo'q. Sizlarni, hop, gilam to'g'ri palasdi. Sizlarni guvoh sifatida chaqirdim, bir ko'tarib tekshirib berasizlar toshlarni, maylimi? Sizdan boshlaymiz, yoshroq ekansiz, oldiga o'ting. Mana shunga. O temirni yoniga o'tib oling. Yerga qo'yib turavering, charchab qolasiz. Aka, ikkitasi sizga. Hop, yaqinroq borib olaveramiz. To'xtang, to'xtang aka. 1 2 3 deganda baravar yelkaga olib, bir tepaga ko'tarib, sekin qo'yib qo'yamiz. Tashlab yuborish yo'q. Kelishdikmi? Marhamat. Bemalol. Oldik. Yelkaga, ha? Unisini ham. Appa keldi. Endi hop. To'xta, yordam berib ol akangga. Ha, ha. Yelkaga chiqqan narsa tepaga ham chiqadi. Bitta harakat qilib ko'ramiz sekin. Ha, tepaga ham, ha. Ha. Gap yo'q. Barakalla, sekin. Barakalla, qoyil. Bo'ladi. Ya sizchi? Bo'ldimi? Ha, mayli. Qo'yavering aka, bo'ladi, rahmat. Sekin, sekin. O'zlaringga hushyor bo'linglar. Rahmat. Da turursin, turursin, turib turursin. Hali yana ish bor qiladigan aka. Assalomu alaykum. Kelavering. Yolg'oni yo'qmi? Ha, bo'ldi, qara. Bo'ldi, rahmat. Sog' bo'ling. Endi xafa bo'lmaysizmi? Sal ruschaga tushunmayman-da aka. Yolg'oni yo'qmi ko'targan toshingiz? Haqiqiymi? Endi bitta kichkinasi bor, shuni ham ko'tarib ko'ringlar. Olib chiqinglar kichkinasini ham davraga, marhamat. Hop, bu 32 kilo emas, hop 80 kilo. Yerdan yelkagacha uka. Ikkita qo'lda ko'tariladi, yelkadan yog'iga bitta qo'lda ko'tariladi. Kimdan boshlaymiz? Ya yengil ama mana og'ir emas. Bunday qilsangiz shishib ketadi. Tosh ham o'rgatilgan o'zi, yelkaga joylashib oladi. Hop bo'ladi. Siz ham harakat qilib ko'rasizmi aka? Sekin hushyor bo'lib. Ya ya ey. Bunday. Ha. Ha? Bo'ldi. Qani? Ha. Ay, ozgina qoldi, ozgina qoldi. Ha? Ha? Молодец. Bo'ldi. Hop, bo'ldi, gap yo'q. Sog' bo'ling. Xafagarchilik yo'q, ha? Hammasi zo'rmi? Rahmat. Uka. Bitta qarsak chalaylik, farzandlari polvon bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, endi o'zim o'ynab beray. Mana shu o'zingiz tilab yuraverasiz. Shabnami Surayyo budasiz. Bo'lmasa ko'ramizmi? Bitta qarsak bo'lsin. Marhamat. Ketdik. Ay, barakot qarsak chalaylik bo'lmasa. Shabnam Ovozini Surayyo. eshitilyapti. Ko'tarmaysan muzikani ovozini, e? Shabnam Surayyo. Raqqosamiz bolalar ekan, ha? Shabnami Surayyo. Dubaydagi Shabnam Surayyo ko'rsatdi Rahmat. Qoyil qoldik yomon. Muzikachiga ham rahmat. Kimga? Shabnam Surayyoga. Dubayniki Shabnam O'zi ham Surayyo. Shabnam Surayyoni qurtilganiga o'xshab qoldi. Qo'rqanandi. Bitta qarsak chalib qo'yaylik bu yigitimizga. Salom alaykum. Dubaynikasha yo'qdim qo'rqanandi. Inja центр и Qo'qon. Торговый центр, neki торговый центр osh kalon. Ana Moskva bo'yi. Redtak Media Park budasi. Центр и Qo'qon. Dor tamom shud. Дальше мебраем. Плана мо Андижон буду, случайно инҷа дора диду, центр ами Qo'qonba. Shabnami Surayyo neki qiziq kara inja vaqt taqlid kal masxara kat. Ma'qul bo'lsa like qo'ying. To didana.